Toshkentda soatiga 150 km tezlikda mashina haydagan Olmaliq hokimining o'g'li o'rtoqlari bilan 56 yoshli erkak va uning o'g'lini kaltaklagani ma'lum bo'ldi. Bloger Nikita Makarenkoning ma'lum qilishicha Dilshod Ismoilov bezorlik bilan bog'liq jinoiy ishga ham aralashgan. Bloger o'z kanalida bir guruh yoshlar ko'chada 2 kishini urayotgani aks etgan videoni e'lon qildi. Makarenkoning yozishicha video va surat unga kanal o'quvchisi tomonidan jo'natilgan. O'quvchining ma'lum qilishicha hokimning o'g'li va uning 4 nafar o'rtog'i mazkur fuqaroga va uning 56 yoshli otasiga hujum qilgan va ularni kaltaklagan. Ular beysbol tayog'i bilan 56 yoshli erkakning qo'lini sindirgan. Videoda Dilshod Ismoilovni yo'l-yo'l chiziqli futbolkada ko'rish mumkin. Rasmda esa uning qo'lida qurol borligi ko'rinadi. Mazkur holat bo'yicha Jinoyat kodeksining 277 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi bu jinoiy ish haqida 2020 yilning 11-iyunida xabar bergan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xabariga ko'ra, voqea 8-iyun kuni Toshkent shahar Yakkasaroy tumanida yuz bergan. Yashnobod tumanida yashovchi 20 yoshli Mirbosit, 19 yoshli Elmurod, 20 yoshli Humoyun va Yashnobod tumanida yashovchi 20 yoshli Dilshod bezorlik qilib, 56 yoshli Shavkat va 30 yoshli Lazizga tan jarohati yetkazgan. Men bu postni adolat qaror topishi va jamiyat uchun xavfli bo'lgan hokim vacha uzoq vaqtga jim bo'lishi. Olmaliq hokim Usmon Rahimov o'z o'g'li haqida yana yangilik bilish uchun yozyapman. Ko'rinishidan u o'g'li haqida yangiliklardan faqat ommaviy axborot vositalari orqali xabar topadi deb yozadi Nikita Makarenko. Trump kasalxonaga yotqizildi. Uni qanday preparat bilan davolashayotgani ma'lum. Koronavirus yuqtirib olgan AQSh prezidenti Donald Trump bir necha kun Walter Reed nomidagi AQSh milliy harbiy tibbiyot markazida bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, Oq uyga tayanib xabar qilinishicha, Trump kasalxonada u uchun tayyorlab qo'yilgan maxsus lyuks xonadan prezidentlik faoliyatini davom ettiradi. Trump kasalxonaga yotishni xohlamagan, lekin uning shifokorlari prezident kerakli tibbiy xizmatni olish uchun kasalxonaga yotishga ko'ndirishgan. 74 yoshli Trump koronavirus qiyin o'tadigan odamlar sirasiga kiradi. Avval uning yoshi katta, shuningdek bo'yi 190 santimetr bo'lgan Trumpning og'irligi 110 kilogram va bu normal holat hisoblanmaydi. Trump jismoniy tarbiya bilan shug'ullanmaydi va parhez qilmaydi. Trumpning tanasiga kompaniya muvaffaqiyatli sinalganini e'lon qilgan antitanali kokteyldan 8 gram yuborishgan. Shifokorlar prezidentning tanasi preparatni muammosiz qabul qilganini ma'lum qilishgan. Mirziyoyev koronavirus yuqtirgan Trampga maktub yo'lladi. Xavotirlandim, qayg'udaman. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev AQSh prezidenti Donald Trampga maktub yo'lladi. Siz va Melaniya Tramp xonim oilalarining koronavirusga chalingani to'g'risidagi xabarni chuqur bezovtalik va katta xavotir bilan qabul qildim, deyiladi jumladan maktubda. Davlatimiz rahbari Donald Tramp qisqa fursatlarda mazkur virusni muvaffaqiyatli yengib o'tib, shifo topishiga ishonch bildirdi. Unga va barcha oila a'zolariga mustahkam sihat salomatlik, xotirjamlik va kuch-quvvat tiladi. Pashinyan ham Qorabog'da tinchlik o'rnatish uchun shartini aytdi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Tog'li Qorabog'da tinchlik o'rnatish uchun o'z shartini ochiqladi. Pashinyan turk yollanma askarlari va harbiy mutaxassislari Janubiy Kavkazni tark etishi kerakligini talab qildi. Yaqin Sharqdan kelgan terrorchilar Turkiya homiyligida Ozarbayjon tarafida jang qilyapti. Turkiya Janubiy Kavkazni tark etsagina yarashuv bo'lishi mumkin, degan bosh vazir. O'z navbatida Armaniston tashqi ishlar vazirligi Respublika Ozarbayjon va Turkiyaning hujumlariga qat'iyat bilan qarshilik ko'rsatishda davom etishini bildirgan bo'lsa-da, Rossiya, AQSh va Fransiya rahbarligidagi Yevropa xavfsizlik hamkorlik tashkilotining Minsk guruhi bilan hamkorlik qilishga tayyorligini ma'lum qildi. Avvalroq Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Qorabog'da tinchlik o'rnatilishi uchun Armaniston bosib olingan hududlardan qo'shinlarni olib chiqib ketish kerakligini aytgan edi. Ma'lumot uchun, rasmiy Bakuga ko'ra, Armaniston qurolli kuchlari joriy yilning 27-sentyabr kuni soat 6:00 dan boshlab Ozarbayjonga qarshi keng ko'lamli provokatsiyalarni amalga oshirdi. Butun front bo'ylab Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini, shuningdek oldingi chiziq zonasi joylashgan aholi punktlarini o'qqa tutdi. Unda mingga yaqin harbiylar va tinch aholi vakillari halok bo'lgan. Armaniston hujumi Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan boshlanganini aytmoqda. Ozarbayjon esa qurolli to'qnashuvga nisbatan javob hujumlari boshlanganini rasman e'lon qilib, Armaniston chegarasidagi tinch aholi vakillarini chegara hududlaridan chetga chiqishlarini so'ragan. Holat bo'yicha Ozarbayjon
Республикасы президенти Илхом Алиев халыққа мурожаат қилиб чиқиб, тўқнашув Озарбайжоннинг провокатсияси эмаслигини айтганди. Никол Пашинян эса мамлакатда ҳарбий ҳолат ва умумий сафарбарлик эълон қилди. Бунинг ортидан Илхом Алиев мамлакатда ҳарбий ҳолат ва комендантлик соати эълон қилиш ҳақидаги фармонга имзо чекди. Шунингдек, Алиев 28-сентябр куни қисман сафарбарлик эълон қилиш ҳақидаги ҳужжатни имзолади. Эммануел Макрон Туркиядан Озарбайжонга жиҳодчилар келганини тушунтириб беришни талаб қилди. 2-октябр куни Франция президенти Эммануел Макрон Туркиядан Озарбайжонга жиҳодчи аскарларнинг келишини тушунтириб беришни талаб қилди. Шунингдек, Макрон НАТО мамлакатлари Туркиянинг ҳаракатларига эътибор беришга чақирди. Taqiqlangan qizil chiziq bosib o'tildi. Men barcha NATO mamlakatlarini bu tashkilot a'zosi bo'lgan Turkiyaning xatti-harakatlariga tik qarashga chaqiraman. Франция Туркиядан бу ҳолат бўйича тушунтириш беришни сўрайди, деди Макрон Европа Иттифоқи мамлакатларининг Брюссельдаги учрашувида нутқ сўзлар экан. 2-октябр куни Евроиттифоқ вакиллари Кипр ҳудудида газ қазиб олиш ишларини олиб борайотгани учун Туркияга нисбатан санкциялар жорий қилишга келишиб олдилар. Bundan tashqari Fransiya rahbari Эммануел Макрон Turkiyani ayni paytda urush davom etayotgan Tog'li Qorabog'ga 300 nafar suriyalik jihodchilarni yuborishda aybladi. Razvedka agentliklari aniqlangan ma'lumotlarga qaraganda ushbu jangarlar Suriyaning Aleppo shahridan chiqib Turkiyaning Gaziantep shahri orqali Ozarbayjonga o'tib ketishgan. Jangarlarning jo'natilgan oshkor bo'ldi, dedi Makron. Shuningdek, Makron o'z nutqida yaqin kunlar ichida Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'on bilan suhbatlashishini ham aytib o'tgan. Nahotki, Rossiya va Xitoy koronavirusga qarshi vaksina to'g'risida yolg'on ma'lumot beryapti. Buyuk Britaniya qurolli kuchlari mudofa vazirligi bosh shtabi rahbari Rossiya hukumatini ataylab koronavirusga qarshi vaksinalar to'g'risida yolg'on ma'lumot tarqatayotganini ta'kidladi. Guardian gazetasi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, Nick Carter Rossiya va Xitoy koronavirus inqirozi va vaksinalardan g'arb birdamligini buzish maqsadida foydalanayotganini ta'kidlagan. Carterning ta'kidlashicha, Rossiya COVID-19 ga qarshi vaksina to'g'risida yolg'on ma'lumotlar tarqatib, dunyo mamlakatlaridagi barqarorlikni buzishga harakat qilmoqda. Shu bilan birga Rossiya kontrrazvedka usullaridan foydalangan holda ijtimoiy tarmoqlardagi koronavirusga qarshi vaksina to'g'risidagi fikrlarga ta'sir qilishga urinmoqda va Amerika vaksinasini samarasizligi haqidagi yolg'on axborotlar tarqatmoqda. Britaniya generali Xitoy hukumatini ham shunga o'xshash harakatlar amalga oshirganlikda aybladi. Rossiyada koronavirusga qarshi birinchi vaksina yaratilganligi haqida e'lon qilinganidan so'ng mamlakat prezidenti Vladimir Putin Rossiya sog'liqni saqlash tizimi koronavirus tarqalishiga qarshi kurashishga tayyor ekanini va tez orada COVID-19 ga qarshi ikkinchi vaksina tayyor bo'lishini ma'lum qilgan. Amerikalik tadqiqotchi va olimlar AQSh vaksinasini tayyorlash ishlari hali nihoyasiga yetmaganini, prezident Donald Trump esa bu haqdagi e'lonlarni faqatgina saylovoldi tadbirlari doirasida amalga oshirayotganini alohida ta'kidlagan.